Nurik Studio, yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlarga yangi ayiqlarni olib keldik. Agarda sizlarga beshik to'y, sunnat to'y va tug'ilgan kunlar ayiqlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsinlar, chiroyli qilib animatorlar bilan tug'ilgan kunimizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Tayyorlab hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Orzu to'yxonasida xizmatdamiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Tabrik loyihamiz Navoiy qazaq ovulda bo'ladi. Biz o'zimiz ovulda bo'ladi. Patchapamizni tavallud kuni bilan tabriklaymiz. Umr yoshlar uzoq bo'lsin. 100 ga kirsin. Hozir 60 ga kelgan ekan. Xudoim 100 ga kirgandan tug'ilgan kundan borib o'tirik. Moskvadagi kuyov balasi nomidan boramiz. Qizi Gulchat nomidan, Gulchat opamiz nomidan va Sanjarbek atimdan boramiz. Keyin o'g'illari Atabek, Rasul, qizi Maqsuda, Javohir, Jahongir nevalari nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. 100 ga kirsin, sog' bo'lsin. Kuyov balasi Yusuf bay og'amizni nomidan tabriklaymiz. Rana Hasilbek atmonam tabriklaymiz. Xudo qilsin, tug'ilgan kuni Norikda chiroyli qilib o'tkazib beradi. Ayapamiz Moskvadan zakaz etdi. Shuning nomidan boramiz. Tug'ilgan kuni chiroyli qilib Norikda o'tkazib beradi. Agarda sizlarga tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qilsanglar, WhatsApp, Telegram nomerlari bor. Bemalol tug'ilgan kuningizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Hammaga omad. Emizat iltimos, kanalga obuna bo'linglar, obuna bo'lmay ko'rasizlar. Chunki yangi videolarimizni kuzatmay borasizlar. Kuzating, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sulash kerak. Mening bilan muhabbat tabriklayman. Umrimiz uzoq bo'lsin. Moskvadagi opamning, dedamning nomidan ham tabriklayman. Hamisha kulib yuring. Mana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kirgansiz. Opamning, dedamning nomidan tabriklayman. Yo'q. Мен 100 жашарда жашап шуғандардың қызын көріп жүрүлгей. Екен промекен көрмеген жашарны тасчим көрсін. Бұлар ұзақ болсын. 100 жаштарға кірмек нәсіп. Машыларым құтты болсын. Машыларым құтты болсын. Рахмет. Атқан оча. Ярма шымет ойды. Машыларым құтты болсын. Құдайым. Мұнан жашарны алмақ нәсіп етсін. Бақытлы балалар бұлғанын Yeah.
kech qalsam uxlamay tonggacha kutgan kuyasam erkalab yuzimdan o'tgan yiqilma bolam deb qo'limdan tutgan yiqilma bolam deb qo'limdan tutgan onamni sog'indim men onamni sog'indim men Sağındım ben, anamı sağındım ben, anamı sağındım ben.
yaşarmış. Yey, dur istiyor. Hey, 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 hey.
Rahmat.